Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Siz ko'rayotgan bugungi dars mening mana shu 2000 ta lug'at kitobim asosida ishlab chiqilgan. Agar sizga dars ma'qul kelsa, siz ham ushbu kitobni olishingiz mumkin. Kitobni olish uchun ekraningizdagi raqamlarga biriga 2000 ta lug'at kitob olmoqchiman deb yozing. Bugun sizlar bilan hozirgi zamonda ayrim turdagi fe'llarni barcha shaxslarga nisbatan aytishni o'rganib olamiz. Demak, birinchi fe'limiz отдыхать. Отдыхать fe'li o'zbek tiliga dam olmoq deb tarjima qilinadi. Demak, dam olmoq fe'lini biz hozirgi zamon birinchi shaxs, ya'ni men dam olayapman deb rus tilida aytishni o'rganib olamiz. Buning uchun ya shaxsiga nisbatan, ya'ni men shaxsiga nisbatan yu yapman qo'shimchasi qo'yiladi va t yumshatish belgisi olib tashlanadi. Shunda filmimiz quyidagicha holga keladi. Я отдыхаю. Ya'ni men dam olayapman. Biz bu fe'lda отдыхать fe'lini oxirgi t yumshatish belgisini olib tashlab, ю qo'shimchasini qo'ydik. Ю qo'shimchasi aynan men, ya'ni я shaxsining qo'shimchasi bo'lib, yapman deb o'zbek tiliga tarjima qilinar ekan. Keyingisi, sen dam olayapsan deb aytishimiz kerak. Bunday holda ты, ya'ni sen shaxsiga nisbatan еш, ya'ni yapsan qo'shimchasi qo'yiladi. Отдыхаешь, dam olayapsan. Ты отдыхаешь, sen dam olayapsan. Bu yerda ham отдыхать fe'lidagi t yumshatish belgisi olib tashlanib, еш, yapsan qo'shimchasi qo'yilar ekan. Keyingisi, он ana shaxsiga nisbatan, ya'ni u shaxsiga nisbatan ет, ya'ni yapti qo'shimchasi qo'yilar ekan. Shunda fe'limiz отдыхает, ya'ni dam olayapti deb tarjima qilinar ekan. Он yoki она отдыхает. U dam olayapti. Keyingisi мы, ya'ni biz shaxsiga nisbatan. Мы shaxsiga nisbatan ем, ya'ni yapmiz qo'shimchasi qo'yilar ekan. Отдыхаем, dam olayapmiz. Мы отдыхаем, biz dam olayapmiz. Вы, ya'ni siz shaxsiga nisbatan ете, yapsiz qo'shimchasi qo'yilar ekan. Shunda отдыхаете, dam olayapsiz deb o'zbek tiliga tarjima qilinar ekan. Вы отдыхаете, siz dam olayapsiz. Они, ya'ni ular shaxsiga nisbatan. Ют, ya'ni yaptilar qo'shimchasi qo'yilar ekan va hozirgi zamon shakli hosil bo'lar ekan. Отдыхают, dam olayaptilar. Они отдыхают, ular dam olayaptilar. Siz xuddi mana shu tartibda aynan mana shu t yumshatish belgisi bilan tugagan ma'lum bir qoida va turga kiradigan fe'llarni hozirgi zamonda shaxslarning birlik ko'pligida aytishni o'rganib oldingiz. Mana bu ekraningizda ko'rib turgan
отдыхать, придумать, работать, слушать, знать. Вахокязо филлармыз хам барчасы хозыр утылгендик түсленар икен. Мана шу дарсымыз бізнің 2000-та луғат китабымызны ічидан олынды. Бізнің ана шу китабымызды худды шу тартыпты мавзулар түшінтірілген. Мен фақат кені хозыргі дарста, хозыргі замонны түшінтірдім. У китабымызда ісі өткен замон, буйруқ, суроқ, инкор шәкілләр хам түшінтірілген. Агар сізге мана шундай дарс мақул бүлген бүлсе, ва шу дарс фойдали бүлген бүлсе, сіз хам луғат китабымызны олышке шошылей. Луғат китабымызны олыш үчін мана шу экраныңгіздагі ікіта рақамның біріге телеграм йоки ватсаптан луғат китабны олмақчыман деп язин. Бүгінгі дарсымызны малумотлары шулардан ибарат еді. Итборингиз учун рахмат, сог саломат бўлинг.